O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Jizzax shahar kengashining navbatdagi konferensiyasi shahrimizdagi Ishga marhamat mono markazi majlislar zalida bo'lib o'tdi. Unda xalq deputatlari Jizzax shahar kengashi a'zolari ham faol ishtirok etdilar. Konferensiya avvalida kun tartibiga qo'yilgan birinchi masala yuzasidan xalq deputatlari Jizzax shahar kengashi deputati guruhi rahbari Shavkat Azimov so'zga chiqib, 30 nafar saylangan vakilning 3 nafari ma'lum sabablarga ko'ra kela olmaganligini ma'lum qilgan holda, qatnashchilar roziligini ovoz berish yo'li orqali aniqlab, konferensiyani ochiq deb e'lon qildi. Shundan so'ng O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Jizzax shahar hududiy partiya tashkilotining O'zbekiston Respublikasi prezidenti saylovidagi ishtiroki borasida partiyaning oldida turgan galdagi vazifalar xususida so'z yuritdi. O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Jizzax shahar kengashi a'zosi hamda xalq deputatlari Jizzax shahar kengashi kotibiyat mutaxassisi Akmal Yakubov so'zga chiqib, partiyaning asosiy maqsad vazifalari va bugungi kunga qadar kambag'al va ishsiz fuqarolarni tadbirkorlikka jalb qilish, ularning mehnat faolligini oshirish hamda kasb-hunarga o'qitish borasida amalga oshirilgan ishlar xususida so'z yuritdi. O'zbekiston Respublikasi prezidentining o'tgan yilning 11-avgustdagi farmon ijrosini ta'minlash maqsadida maddiy ko'maklash davlat jamg'armasi mablag'lari hisobidan ajratilgan 14,5 milliard so'm evaziga xalqaro andozalar asosida qayta rekonstruksiya ishlari amalga oshirildi. Jahon standartlari talabidan kelib chiqqan holda jihozlandi. Davlat ham islohotlar ham avvalo insonga xizmat qilishi kerak tamoyili asosida ish yurituvchi mazkur partiya ishbilarmon va tadbirkorlarning harakatini qo'llab-quvvatlash bilan birga aholining hayotini yaxshilash, kambag'allikdan chiqarish masalalariga ham yechim izlamoqda. Bugungi kunda Jizzax shahar kengashi tarkibida 83 ta boshlang'ich partiya tashkilotlari faoliyat olib boradi. Ular o'z safida 5982 nafar partiya a'zolarini o'z safiga birlashtirgan. Partiya siyosiy kengashining 2021 yil 17 avgust kuni o'tkazilgan 7-chi majlisi qaroriga muvofiq Qoraqalpog'iston Respublikasi viloyatlar va Toshkent shahar partiya tashkilotlaridan siyosiy vakillik me'yori har 1000 ta partiya a'zosidan bir nafar delegat etib belgilanganligi bois O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasi Toyloq tuman kengashidan viloyat konferensiyasida ishtirok etish uchun 10 nafar delegat saylandi. Mana bugun tadbirkorlar va ishbilarmonlar harakati O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasini Jizzax shahar kengashini navbatdan tashqari 10-chi konferensiyasi bo'lib o'tdi. Konferensiyasining kun tartibida Jizzax shahar kengashining O'zbekiston Respublikasi prezidentligiga bo'lib o'tadigan saylovlarda ishtirok etishi bo'yicha amalga oshiriladigan ishlar va O'zbekiston Liberal Demokratik Partiyasining Jizzax viloyat kengashining navbatdagi konferensiyasiga delegatlarni saylab olish bo'yicha kun tartibidagi masalalar ko'rib chiqildi. Mana shu kun tartibidagi masalalar bo'yicha partiya tomonidan mana shu 5 yil davomida amalga oshirilgan ishlar va kelgusi 5 yil davomida amalga oshirilishi lozim bo'lgan saylovoldi dasturlari muhokama qilindi. Ayollarning har tomonlama faolligini oshirish maqsadida ayollar qanoti guruhi tuzilgan bo'lib, unda shahrimizda istiqomat qiluvchi xotin-qizlar a'zo bo'lib, ishbilarmon ayol, anor kabi respublika miqyosida o'tkaziladigan ko'rik-tanlovlarda ishtirok etib, g'oliblikni qo'lga kiritayotganligi tahsinga sazovor. Shu o'rinda bu kabi tadbirlarni ommaviy axborot vositalarida doimiy tarzda yoritib borish taklifi berildi. Konferensiya davomida ko'rib chiqilgan masalalar yuzasidan ishtirokchilarning fikr-mulohazalari tinglanib, tegishli qarorlar qabul qilindi.